Voy voy, taqillatmay kiravering, darvoza ochiq. Kim bo'ldi ekan shu issiqda ya? Tarvuz yeyishga ham qo'ymaydi odamni. Assalomu alaykum. Azizni uyi shumi? Va alaykum assalom. Ha? Nima edi? Sen kimsan? Men Azizni xotiniman. Nima? Haligi o'g'lingiz bilan ijara uyga chiqqandik. Keyin Aziz yo'qolib qoldi. Shunga uni qidirib kelgandim. Sen hali meni o'g'limga tegib olganmiding? Ha, ikkita qizimiz ham bor. Men Azizga harakatingni qil desam, senga o'xshagan juvonni topib olibdi-da. Voy, ahmoq. Ha, o'g'limdan ancha yoshing katta ham bo'lsa kerak-a, sezilib turibdi. Yo'q, bor yo'g'i 6 yosh kattaman.